Bugun 15-iyun dushanba, tarozi kuni. Hozir taroziga chiqamiz. Boshqani bir haftada qancha tashaman? 82 35. 82 35 chiqibdi. Bunday olganda yomon emas. 1 kilo o'tgan hafta chiqqanimda 83 200 chiqqan edim. Bu safar 8 gram 900 gram tashladim. Bir hafta uchun yomon emas. Nimaga unaqa bo'lganini o'zim bilaman. Chunki cheeseburger yeb qo'ydim kechqurun soat 8 da bir kun, qaysidir kun payshanba kuni keyin zarar emas deb zero kola ichdim. Lekin shu 1 kilo 800-900 gram ozishimga nima sabab bo'ldi? Bu 2 mahal ovqatlanishim. Soat 6 dan keyin umuman olganda hech narsa yemasligim, bir kun hisobga olmaganda va kaloriya hisoblashim. Kaloriya hisoblash bilasizmi, boshda rosa qiyin tuyuladi, lekin bemalol keyin o'rganib ketasiz. Hamma narsada orqasiga qarab kaloriyasini ko'radigan bo'lasiz. Bu juda ham ajoyib, qiziqarli aslida.